Qora yaxshi ko'ruvchilarga. Voyjonisi, qo'llarini ko'ryapsizmi, oyoqlarini? O, videoga olishim bilyapti o'xshaydi. Bu срок da uncha muncha qimirlamaydi. Oyoqlari chiqyapti, qo'llari, boshlarini ko'ryapsizmi, jonim mani? 9 hafta 2 kunlik, juda срок iga mos va yaxshi rivojlanyapti. Mana, oyoqchasi ikkita bo'lib qimirlayapti. Qo'llarini ko'rdingizmi? Mana, barmoqlarini. Bizani, xudo xohlasa, qo'limizga tegadigan bolamiz da, to'rtinchi farzandimiz birinchi marta qo'llariga oladilar, xudo xohlasa.